Bugun, do'stlar, bugun sizlarga yaxshi xabarim bor. Bugun meni qishlog'imga do'stim Zombi Boy keladi. Unga lokatsiya tayyorladim, adashib qolmasa bo'ldi deydi. Xullas, kelyapti. Men ungacha nima qilib tursam ekan? Okey. Okey. Mana bu qamoqxonani qaranglar. Lekin yomon qilishibdi-da o'zi. Okey. Ah! Do'stlar, men qamalib qoldim. Endi o'tiraman. Do'stlar, qamalib qoldim. Men endi nima qilsam ekan, o'ylab. Do'stlar, hozircha qimirlamay turaman, o'ylayapman. Nima qilsam bo'ladi endi? Qamalib qoldim. Do'stim Zombi Boy kelguncha kutaman. U taksida kelyapti, albatta tez kelsa kerakdir. Okey. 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 Qani, bo'la qolsangchi, Zombi Boy. Men o'ylayapman o'zi bu chiqishdi. Voy voy. Voy dod. Qanday chiqaman endi? Zombi Boy. Kelyapsanmi? Taksida kelyapti dedim-ku. La'nat, Zombi Boy. Ye, mana bu qamoqxonami? Ko'raylik, qani kim bor ekan? Ye? Ye, bir qop g'isht. Sen nima bu yoqqa qamalib o'tiribsan? Sen qishloq emasmi halimi? Zombi Boy, qamalib qoldim. O'ylab o'tirmasdan yordam bersangchi, ochaman bu qamoqxonani. Ye, chir bor, suvingak, men ketdim. Voy, meni tashlab ketma, ey ahmoq. Ey ahmoq. Yo, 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 yo. Qayoqqa? Ye, Pachoq, seni uying qayerda? Qornim ochib ketdi. Ey lan, bu kichkina uyni ko'ryapsanmi? Oldiga turibman, pachoq. Ana shu mani uyim. Ye, o'ta kichkina uy yashamasang. Bu tez tez meni qutqar endi. Kutib tur, ovqat yeb olay. O, O, mazza. Bir qop g'isht. Baribir g'ishtliging sezildi, shu yerdan chiqolmaslik. Yo, yo, chiqdim, okey. O'zingda qanday gaplar, Zombi Boy, qandaysan, ajoyibsan. Ye, muncha savol berasan, o'zing javob savoliga javob. Ye. Men senga savol berayotganim, okey. Yo'yaman bir qop g'isht. Deysanmi menga qarab, yo'qmi yo? O'zingsan g'isht, tushundingmi? Men unday gaplarni gap. Ey. Janga! Bo'ldi, bo'ldi, uravermasangchi, la'nati. Ular senga qishlog'imni ko'rsataman, yur, o'zimdan yur. Okey. Okey, Zombi Boyni o'zi kelib oladi. Okey, endi men nima qilsam bo'ladi? Okey. Birinchi qavatda Zombi Boyni kutib turish kerak, la'nati. Ana ahmoqsirab o'zi ham kelyapti, boru. Zombi Boy, tezroq chiq. Bir qop g'isht kutib turibman. Ye, men bu ikkita hovuzni nima qilasan? Suv? Yo'q! Sen qishlog'ing chindan ham ajoyib ekan. Bir qop g'isht eding, yaxshi-ku. Ye, g'isht deyavermasang-chi. Yo, degan bo'lardim-u, lekin bu hayron bo'lishimga arzimaydi-yu. Qo'y, lekin zo'r qilibsan lekin. Betonlar qattiqmi deyman? Endi qayoqqa, la'nati? Men senga nima qilyapman? Bu yoqqacha ko'rsataman nimaga. Ye, pastga bo'lib qoldingmi, Zombi Boy? Stop. Ye, sakradingmi, la'nati? Ye, yo'yaman desam ishonmaysan, a? Yo'y, ketdim. Zombivoy, to'xtab tur, men ham boraman bo'lmasa. Короче, xohlagan o'yinda menga P, tushunyapsan? O'yinchilar uchun bu, ana o'yinchilar uchun, tushunyapsanmi? Xohlagan o'yinda olur. Ye, bo'lmasa tanlab olaman-da. Ye, qayerda ketyapsan? Hayda. Yo, yoyaman bir qop g'isht. Qattasan, ey? Yovarding, ey. Okey, огород da qaranglar, what a fight. Короче, qaysi uy tanlading? Ayt, zombivoy. Men aytaman. Короче, mana buni. Shu musor uydimi? Shu musor uydimi? Yo'qmi, yo'q. Ye, o'zing musorsan. U darrov bu kompot uyi. To'xta. Okey. Menchi meni nima yo'q qo'ying, to'xtada sen. Nima yo'q qo'yasan? Men ham kirishga haqqim yo'qmi? Ye, bu narsalar qani? O'zing topasan-da, nima? Men senga topib beraymi, a? Nima? Do'stlar, mana shu bolani shu kommentariyaga bir qop g'isht deb yozib ketinglar, bu yo'q. Bu g'ishtani. Narsalar qo'yib chiqishdi o'rniga. Men hayron qolman bu bolaga. O'zi bilardi buni ideyasi pastligini. O'zingni ideyang past. Do'stlar, mana shu endi men mana shu qishloqqa yashayapman. Yo'q, yashaysan. Bo'pti, zombivoy. Obunachilarimga ayt. Videoga nima qilish kerak? Like bosish kerak. Kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Bu yer 4000 ta bo'lib xursand bo'lib yursa, bizning maqsad esa 10 000 ta bo'lish. Har unda boshlanglar. Do'stlar, agar 10 000 ta bo'lsa, yaxshi bo'lardi. Okey, bu bola ham xursand bo'lardi 10 000 ta bo'lsa. Okey, man do'stlar, eshitdinglar-ku. Sen uyingni zombivoy ta'mir talab qilib chiqavermen bo'lsa, obunachilar bilan xayrlashib olaman. Okey, sen qo'limga nima bor endi? Qo'ying, lavaga ehtiyot bo'l, tushib ketma. Okey, rahmat. Okey. Hammaga xayr do'stlar va zombivoy aytgandek videoga like va obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Biz 4000 ta bo'laylik. Bizni maqsad esa 10 000 ta bo'lish, iltimos. Maylimi? 10 000 ta bo'lgandan keyin bo'ldi, kanal sotib yuboradimi deganimiz. Ya'ni men 10 000 ta bo'lgandan keyin yaxshi kontentlarni chiqarishni boshlayveraman. Okey. Hammaga xayr do'stlar.